Ukraina urushi Rossiyada qanday iz qoldirayotganini ko'rish uchun Kostromaga boring. Bu shahar o'zining Sara polki bilan mashhur. Bu polk Kremlning o'z qo'shnilariga qarshi kampaniyalardagi muhim janglarda old saflarda bo'lgan. 331-chi gvardiya parashyut polki yoki ko'pincha aytilganidek Kostroma desantchilar polki o'tgan yil fevralda Ukrainaga bosqin boshlangandan buyon BBC'ning Newsnight dasturi diqqat markazida turibdi. Bu kuzatuvlar ushbu polk va ushbu shahar urush uchun qanday qurbonlik berayotganini ko'rsatadi. O'tgan yil aprelgacha polkdan 39 harbiy o'lganini tasdiqlagan edik. Ularning soni iyul oyiga borib 62, hozirga kelib esa 94 nafarga yetdi. Bu ro'yxat Rossiyaning Facebook'i bo'lmish VKontaktidagi akkauntlarni va mahalliy matbuot xabarlarini o'rganish asosida to'plangan. Biz ushbu ma'lumotlarni yana sun'iy yo'ldosh ma'lumotlari va Google Street View tasvirlari orqali ham tekshirishimiz mumkin. VKontaktida e'lon qilingan videolardan birida Kostroma shimoli sharqida joylashgan askarlar qabrlarini ko'rish mumkin. Videolarda ko'ringan qabrlar biz to'plagan askarlarning nomlariga mos keladi. Ushbu polkdan o'lganlarning soni ancha ko'p bo'lishi ham mumkin. Ayrim askarlarning Kostromadan tashqaridagi shaharchalardan bo'lgani ular haqida axborot to'plashni qiyinlashtiradi. Bir necha askarlar bedarak ketgani xabar qilingan. Ularning ayrimlari o'lgan bo'lishi ham mumkin. Og'ir yaralangan yoki asirga tushganlarni ham hisobga olganda Ukraina urushi bu polk uchun bir necha yuz askarga tushganini asosli taxmin qilish mumkin. Moskvadan taxminan 300 km shimoli sharqda joylashgan va chorak millionga yaqin aholisi bo'lgan Kostromadagi insoniy talafotlar ko'plab bahslarga sabab bo'ldi. O'tgan bahorda mahalliy bir veb-sayt 9 yil davom etgan Sovet-Afg'on urushida shahar 56 askarni yo'qotganini ta'kidladi. Ukrainadagi og'ir yo'qotishlar mahalliy hokimiyatlar oldiga qiyin vazifa qo'ymoqda. Kostromaning Kreml tomonidan tayinlangan hokimi Sergey Sitnikov shahar askarlarini munosib tarzda qo'llab-quvvatlayotganiga xalqni ishontirishga astoydil harakat qilmoqda. Hokim Sitnikovning shifoxonalarga, kazarmalarga, umuman frontga qilgan safarlari mahalliy televideniya orqali yoritib borilmoqda. Dekabr oyida frontda bo'lgan Sitnikov tomoshabinlarga bu yigitlarga yaxshi sharoit yaratish uchun yordam berishimiz kerak dedi. U o'zi bilan to'plangan yordam paketlari va tijoriy dronlarni olib bordi. Hokim Sitnikov Vladimir Putinning bu shahardagi ishonchli odami. Shuning uchun isyonkor yoki noqulay haqiqatlarni qo'rqmasdan aytish unga oson emas. Ammo uning frontga borishga va hatto ishoralar bilan bo'lsa ham kamchiliklarni tan olishga tayyorligi uni Putindan ancha farqlab turadi. 6 oy oldin mahalliy televideniya 331 polkning parad maydonchasida saf tortgan desantchilarni ko'rsatganida hokim Sitnikovning ularga qarata aytilgan samimiy so'zlarini ham yetkazdi. Sizlarga sihat salomatlik, muvaffaqiyatlar, barcha vazifalarni uddalash va uyga tirik qaytishingizni tilayman. 331 polk ana shu sara askarlarning yorqin namunasi edi. Noyabr paradidan olingan kadrlarda 150 nafar harbiy xizmatchi frontga jo'natilishi ko'rsatilgan. 331 polkning umumiy soni 1500-1700 kishi bo'lishi kerak edi. 2022 yil fevral oyida ular Ukrainaga birinchi marta jo'natilganida jami 1200 askardan iborat ikkita batalyon guruhi yuborilgan. Kiyevni egallash uchun urinishda katta yo'qotishlarga uchragan polk o'tgan yozda olib chiqilgan va Janubiy Rossiya garnizoni Belgrad shahriga joylashtirilgandi. Keyingi jangovar harakatlar davomida polk barcha asosiy qaynoq nuqtalar, yoz boshida Izyum, keyinroq Xersondan o'tib, endi Donbassga qaytarildi. Urush boshlanganidan bir necha hafta o'tgach, VKontakte foydalanuvchilaridan biri shunday dedi. Deyarli har kuni bizning Kostroma yigitlarining fotosuratlari chiqmoqda. Titrab ketyapman. Nima bo'layapti o'zi? Qachon tugaydi bu? Mahalliy ommaviy axborot vositalari halok bo'lgan Kostroma jangchilari xotirasiga bag'ishlab materiallar e'lon qilib turadi.
Dekabr oyida telekanal Ukrainada halok bo'lgan 331 polk desantchisi Eduard Reunovga yodgorlik lavhasi ochilishini ko'rsatdi. Ushbu yodgorlik uslubi va reportajda qo'llangan tilga e'tibor berilsa, Ulug' Vatan urushini eslatishga urinishdek ko'rinadi. Bu esa bugun halok bo'lganlar ham o'sha avvalgi urushda halok bo'lganlarga tenglashtirilayotganini anglatishi mumkin. 331 polk a'zolarining kamayishi ketma-ket janglarda ishlatilgan texnika va shaxsiy tarkibning yo'qolishi bilan ham o'lchanishi mumkin. Ayniqsa BMD deb nomlangan havo desant jangovar mashinalarining soni bilan. Ukraina harbiylarining ijtimoiy media akkauntlarida e'lon qilingan yo'q qilingan rus texnikalari suratlarini o'rgangan tahlilchilar 331 polk belgisi bo'lgan 25 ta yo'q qilingan BMTni aniqladilar. Rossiyaning NTV telekanali tomonidan 2023 yil fevralida efirga uzatilgan xabarda 331 polkning zirhli guruhi Lugansk'dagi janglarda qatnashayotgani aks etgan. Polk ma'lum missiyalarni boshqarishga qodir kichik bo'linmalar sifatida omon qolgan. Shunday qilib, polkning uzoq urushi davom etmoqda. Rossiya ommaviy axborot vositalaridan urushning Ukraina aholisiga kengroq ta'siri haqida deyarli bilib bo'lmaydi. Urush jinoyatlari haqidagi da'volarning yoritilishi haqida-ku aytmasa ham bo'ladi. 331 polk 2014 yildagi janglarda yuzlab ukrainalik askarlarni qirg'in qilganlikda ayblangan. Ayni paytda Kostroma qabristoni rus bosqini qanchaga tushayotganini ko'rsatuvchi dalillarga to'la. Bu qabrlarga polkning yaxshilarining eng yaxshisi obro'si ham oson g'alabaga erishish orzular ham ko'milgan.